TP beraman deyilyapti bola. Skill uzubiga TP beriladi deyapti. Unaqa deb yozmanglar bolalar. Teo Timur o'zi o'ynagisi kelyapti. O'zi o'ynagisi kelyapti bolalar. O'shaning uchun biz o'ynatyapmiz hozir. O'shaning uchun biz o'ynatyapmiz hozir. U tez pozor deganlar ban beraman, ban beraman. U tez pozor deganlarga ban beraveraman bolalar. Biza hech balo, biza ko'rib turibsizlar bolalar. Biza TP beryapti, skill uzubiga TP berilyapti. Teo Timur o'zi o'ynayman deyapti. Teo Timur o'zi o'ynayman dedi. Ha, birinchi o'tana qoldi. TP nima? Texnik поражение man chiqarib yuboramiz dedi u bolalar. Biza skill uzubini chiqarib yuboraman dedim man, skill uzubini, lekin bu yerda hozir UTS pozor deb yozish yaxshi emas bolalar. Birinchi bir hozircha shot bolalar. O'yinni ko'ringlar bolalar, undan ko'ra. Man skill uzubini o'zi kirdi hozir. O'yinni ko'ramiz. Hozircha ikkalasi bir xafa, bu yerda 2-1 qilib qo'ymoqda. Bola laklarni bosib qo'yamiz maksimal tarzda. UTS N1 deb yozib tashlaymiz bola, UTS bozorda yotgan nima desa bo'ladi, negativlarni anaqa qilamiz. Mana o'zimning podpischiklarim bo'lsa, mana qadrdon podpischiklarim bo'lsa, UTS number 1 deb yozib tashlaymiz bo'ldi jigarlar. Teo Timur o'zi o'ynayman deb ko'rdinglar, o'zi men tepa bermoqchi edim. O'zi kirsin, o'zi o'ynayman dedi. Ha, sakrayapti Timur nimagadir. Timur sakrayapti. Timur sakrayapti. UTS N1 deb yozib tashlaymiz bolalar, chat full UTS N1 deb yozib tashlaymiz. UTS N1. Mana konkretli jigarlarim bo'lsa. UTS N1 bolalar. Full chat. UTS N1 deb bosib tashlaymiz, laklarni 2 minutga chiqarib yuboramiz bolalar. Bitta-bitta lak bosib UTS N1 deb anaqa qilib tashlaymiz. O'sha menimcha kelishib olishdi ikkalasi. Qaysi o'yinchi otdi, golsi, bir-birini golsini eshitib oldi. Hozircha 2-2 bolalar. O'yinni ko'ramiz bolalar. UTS N1 deb bosib tashlaymiz full. Donat. Bo'lsa nima deysiz jigarim? Donat o'qomadimi? UTS N1 Timurning ayshalarini hammani. Ya, ya, so'kinmanglar, so'kinmanglar. Anaqa bo'lsa donat tashlaganmidingiz jigarim? O'qimay qoldimmi? O'qimay qoldimmi jigar? Hozircha 3-2 Teo Timur oldinda bola ko'rib turganimizda. Teo Timur oldinda hozircha. Donatlar uchun rahmat bolalar. UTS N1 deb yozib tashlaymiz bolalar. Laklarni 2 minutga chiqarib qo'yishimiz kerak. Hozir Timur oldinda bolalar, ikkita shot. Va bu yerda 3-4 ajoyib tarzda. So'kinmanglar bolalar, so'kinmanglar. So'kinmanglar. Donat o'qing, o'qiyapman, o'qiyapman bo'stu. Donatlarni o'qiyapman jigarim. UTS pozor deb yozmanglar. Kak pozor, Timur o'zi o'ynayman deyapti-ku. Jalab aqlini nosog'lomsizlar. Вот именно bola, Timur o'zi o'ynayman deyapti. Milliy gvardiya olib kelinglar langa. Milliy gvardiyami? Olib kelamiz, olib kelamiz. Bolalar laklarni bosamiz, laklarni bosamiz bolalar. Aytgancha bolalar, agar kimga hozir reklama bo'ladi uni ham. Gayar. Hozircha 4-3 bolalar strah degani ko'tini qisib o'tirsa. Hozir bu yerda 5-3 qilmoqda ajoyib tarzda Timur. Ko'ramiz bolalar, yaxshigina damage qabul qilib oldi. Hozir skill o'zi bilan minus berishi mumkin. Da, Teo Timur minus qilmoqda bolalar. Teo Timur minus qilmoqda. Осуждаю, bolalar, осуждаю такое вещи. Пацаны, осуждаю. Gaz kanalimda erib o'ynaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, jigarim. Hozir mana shu o'yin tugasin, sразу anaqa beriladi. Silka beriladi, o'ynayveramiz. San'atlar uchun rahmat bolalar. Likelarni bosamiz bolalar. Maksimal tarzda 2000 ta like qo'yinglar jigarlarim. 2000 ta bitta like qo'yinglar jigarlarim, bitta-bitta like bosib, o'yinni tomosha qilasizlar. Voy, Teo Timur 704 qilmoqda hozir. Yetti to'rt qilmoqda hozir Teo Timur bola, Teo Timur oldinda. Mana endi mana Shelby aka hayb qilib shuncha donat yig'ib berdim sizga. Pul Timurdan o'g'illar yozyapti. Rahmat bola donat uchun. Hozir Teo Timur qo'l otdi. Va bu yerda skill uzib 507 qilmoqda. Bolalar qaranglar. Mana bunaqa narsa bo'lyapti hozir. Ko'ryapsizlar, Timur skill uzibini o'zi bilan o'ynayapti. O'zim o'ynayman dedi и o'rtaga kelib gapirdi, bir-biriga gapirdi, gapirdi. Gapiryapti и eshitdi Timur. Skill uzibini o'zi bilan o'ynayapti bola. Biz TP beramiz dedik. Chat Teo Timurga 8 k beramizmi? Donat. Shu 8 kani donat qilib tashlang, to'palik jigarim. Naslaymisan? Kallalaringizga bosar emas, bu Timur o'zi o'ynatyapti, o'ynayman-da. Bo'lmasa TP berardi. Da, bola, biza TP bera. Menga farqi yo'q bola. Правила есть, правила. Mani ukam bo'ladimi, okam bo'ladimi? Yo'q, nima bo'lsa ham men anaqa bemalol TP beraverardim. Просто Timur o'zim o'ynay, qani go deyapti, o'shaning uchun o'ynatyapman. Hozircha 5 7 yaxshigina damage qabul qilib oldi Timur. Skill uzib qulashga harakat qilmoqda. Va bu yerda skill uzib shotlarimizni qisqartirib qo'ymoqda. Nechinchi nechesi haqni barinay bilan Abdulaziz aka bilan. Bola laklarni 2000 ta qilib qo'yilib, bitta-bitta like bosib 2100 ta odam ko'ribdi. Hali ham laklarimiz 2000 ta emas. Bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Yutsa yutmasa TPmi? Da, yutsa yutmasa TP bola. Yutsa yutmasa TP. Nimasi bu? Bas qilinglaring. Bas qilinglaring. Likelarni bosib qo'yamiz bolalar, bitta-bitta jigarlarim. 2000 ta like qilib qo'yishimiz kerak, maksimalniy tarzda. Undan keyin hali o'yinimiz ham bor bolalar, bitta Timurning o'yini emas bu. Hali Crash bilan Vaymin o'yini bor. TP nima? Технический поражение. Diskval. Davron aka. Nimalar bo'lyapti aka? Bola hozir biza mana shu o'yinlarimizdan keyin bitta. Voy Timur G'arrosh, o'yinlarimizdan keyin RP o'ynayveramiz. RP o'ynayveramiz jigarlarim. Likelarni bosamiz, maksimal tarzda 2000 ta like qilib qo'yishimiz kerak bolalar. Diskval nima? Chop bor, turnirdan chop boramiz, короче. Kik. Mani videomda videoyim chiqsa hali maza qilasizlar. Oh, bo'la. Newsrek, da da da, bo'ldi, bo'ldi, gar. Ma o'yin tugab olsin, hamma narsa qilamiz. Hamma narsa qilamiz. Laklarimizni 2000 taga yetkazib qo'yamiz bolalar. Kimga tepa? Timurga. Nima bo'lyapti o'zi? Nima hamma norozi? Voy, skill 807 qilmoqda, bitta shot farq bolalar, bitta shot farq. Bitta shot farq, 40 sekund vaqt hozir skill uzubi, bilmadim, comeback qilib yuborarmikin, bola, nima deb o'ylaysizlar? Timur bermasa kerak buni. Telefon qilishyapti menda turnirga. Timur bermasa kerak bolalar. Kim yozyapti uni? Telefon qilyapti. Onasini emsin. Ha, bu yerda Timur minus qildi va Timur o'ziga g'alaba anaqa qilib qo'ymoqda bolalar. 709, хорош, Red 709. team victory. 709, bolalar. Bolalar.